Sharoitim kamroq. Bitta narsa bering, yuzimdagi hamma muammoni hal qilsin deb yozishadi ba'zida. Luxury brenddan Hierani mini setini ishlatib ko'ramiz. Bu masachkali necha kundan beri ko'zim o'ynatayotdi, lekin ochishni bilmas ekanman. Mani terim juda ham injiq, nozik terlar qatoriga kiradi. Uxud qilmasam mayda ajinli chiqib ketadi. SPF surmasam tezda yuzimda bilinar-bilinmas dog'lar paydo bo'ladi. Ugri chiqsa-kuya, ugridan qolgan dog'lar 1 oy 2 oylab ketmaydi. Ba'zida uxud qilishga erinaman, lekin har kun qilishga harakat qilaman. Bir haftalab uxud qilmagan paytim yuzimni ko'rsanglar, qo'rqib ketasizlar. Tonerdan uxudimizni boshlab olamiz. Keyingi etap uxudlarga terimizni tayyorlab beradi. Emulsiyasi sal qiyinroq chiqar ekan. Bu yuzimizda yetishmagan vitaminli kompleksni yetkazib beradi. Serum ugri va quyoshdan qolgan mayda dog'larni ochartirishga yordam beradi. Yuzimizni bir tekisda tiniq ushiydi. Koreyskiy kosmetikalarni fishkasi. Yuzimizni mana shunaqa tiniq yaltillatib qo'yish. Sit ichidagi kichkina krem bu ko'z atrofiga suriladi. Ko'z atrofidagi mayda ajinlarni yoyib beradi. Ko'z tagidagi qorayishlarni ketkazadi va oxirida butun yuzga kremni suramiz. Osilib qolgan terimizni lifting effekt berib ko'tarib beradi. Boshida ishlatgan maskamiz bu uxudlarimiz yuzimizga tezroq singishiga yordam beradi. Bir martani o'zida yuzingizga effekti srazu bilinadi.